Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun yana shahrimizni yaxshi bir joyida 3 xonali kvartiramiz sotuvga chiqdi. To'g'rimizda Olimpiya stadioni, yonimizda yana Baxmal Group Dehqon supermarketi, yonimizda Darital Urdu universitet, shahrimizning qoq markazida. Dehqon supermarketni orqasidagi 5 etajli domimizni 5 etajida 3 xonali kvartiramiz sotuvga chiqdi. Срочный arzon narxda, yurtdoshlar, toza dom. Места miz dim zo'r joyda joylashgan, ko'rib turganlaringizdek. Bahosina keladigan bo'lsak, bahosi oldindan aytib beramiz, hurmatli yurtdoshlar, bahosi 470 million so'm. Esa ekranda berilgan raqamlarga telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ichonki qismi bilan tanishtirib chiqamiz. Hurmatli yurtdoshlar, yine 5 etajimiz ham yetib keldik. Eshiklarimiz ham yine yaxshi eshiklardan qo'yilgan. Российский xonadonimizdan mesela Bismillahirrohmanirrohim deb giramiz. Girishimiz, прихожка miz shunday yine oboydan chiqqan, xushroyati bezatilgan chiroyli xonadonimiz. O'ng tarafimizdan boshlaydigan bo'lsa, Bismillahirrohmanirrohim deb детский xonamiz. Yine детский xonamizda shkafimiz bor, oyoq teylarimiz g'oli. Yine потолок imiz натяжной, lyustralari bor, aynalarimiz akfa. Yine xushroy, shuningdek go'zal xonadon. Детский xonamizdan chiqadigan bo'lsak, chiqqan yerimizdan o'ng tarafimiz спальный, kattalarning спальный xonasi ekan. Спальный xonamiz ham yana ko'rib turganlaringizdek chiroyli bir yaxshi xonadon ekan. Yine aynalarimizda jalyuzi pardalar, yuqorilarimiz натяжной потолок. Shunday xushroy joy. Yonlarimiz ham yana ko'chalarimiz xushroy, ajoyib joyda joylashgan. Manzili video oxirida tushuntirib o'tamiz manzilimizni. Yine o'ng tarafimiz, eshikdan chiqqan yerimizda o'ng tarafimizda санузел imiz. Санузел imiz kafel, yine kameralarimiz bor. Shunday tualet отдельный ekan, tualeti yine ko'rib turganlaringizdek tualeti отдельный. Yanımızda, to'g'rimizda кухня ekan. Кухня mizga kiradigan bo'lsak, кухня miz ko'rib turganingizdek shunday holatda. Yine xushroy кухня mebellarimiz qo'yilgan. Yine xushroy. Именно yine suv bor ekan, bundan filtr suvi, ya'ni mazali suv, yaxshi ichimlik suvi bilan keladi deb bezattirib qo'ygan ekanlar. Yanimizda двухконтурный котёл imiz, akfa aynalarimiz, yine oboydan chiqqan xushroyatli уголок lar bilan o'tirib ovqatlanadi deb bezatib qo'ygan ekanlar. Yanimiz ham натяжной потолок, lyustralarimiz bor. Кухня mizdan chiqib, chap tarafimizda zalimiz joylashgan. Zalimiz ko'rganlaringizdek yine oboydan chiqqan, yaxshisidan oboyimiz, yuvib olib ishlataveradigan oboylardan ekan, yaxshi мощный, супер мощный. Konditsionerimiz qoladi ekan. Yine aynalarimiz akfa aynadan. Stollarimiz ham yaxshisidan qo'yilgan. Xushroy. Oyoq telarimiz g'olis xushroy, yaxshi g'olidan qimmat. Yuqorisida lyustra, натяжной потолок. Ko'rganlaringizdek xonadonimiz shu. Xonadonimiz Dehqon marketni orqasida 5 etajli domimizning 5 etajida joylashgan. Manzilimiz yine Urdu universitet shu yerda bir qadam yaqin, Darital, buyoqimiz Olimpiya stadioni, zo'r joyda joylashgan. Bahosini ekranda yozib qoldiramiz. Ekranda berilgan nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.